temur tig'i yetmagan joyni qalam bilan oldi alisher bu gapni eshitmagan bilmagan odam bo'lmasa kerak bu yerda so'z qudrati na qadar ulug' va katta kuchga ega ekanligi bildirilgan Dar haqiqat, kundalik hayotimizga razm solsangiz hal etilmayotgan muammolar yechimini kutayotgan dolzarb masalalar so'z yordamida uning ta'siri ko'magida hal bo'layotganligining guvohi bo'lasiz masalaning aynan shu tomonlarini inobatga olgan toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi viloyatda faoliyat yuritayotgan ommaviy axborot vositalari jurnalistlari bilan davra suhbati o'tkazishdi har qanday rasmiyatchiliklardan xoli tarzda o'tkazilgan bu davra suhbatida asosiy mavzu harakat ishtirokchilarining huquqiy savodxonligini yuksaltirish madaniyatli ishtirokchilarni shakllantirish mavjud qonun va qoidalar talablarini oson tez tushuniladigan tarzda ularga yetkazish masalalariga bag'ishlandi yo'l harakati xavfsizligi xizmati bilan ommaviy axborot vositalari jurnalistlarning o'zaro hamkorliklari qoidabuzarliklar sonini kamaytirishga yo'l transport hodisalarining oldini olishga xizmat qilishi bu ishlar samaradorligini oshirishi lozimligi suhbat davomida bot bot takrorlanib turdi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mutasaddilari hozirgi kunda viloyatdagi holat yo'l transport hodisalari ko'plab uchrayotgan qoidabuzarliklar va ularni keltirib chiqarayotgan omillar to'g'risida jurnalistlarga batafsil ma'lumotlar berishdi o'z o'rnida jurnalistlarimiz bu boradagi hamkorlikni kuchaytirish uchun nimalar qilish lozimligini ishni tashkil etish yo'nalishlari bo'yicha o'z fikr mulohazalari va takliflarini bildirishdi yig'ilish qatnashchilari bu kabi uchrashuv va suhbatlarni ko'proq tashkil etish ularni viloyatning shahar va tumanlarida ham o'tkazish lozimligini bu esa pirovard natijada viloyat hududida harakatlanish xavfsizligini ta'minlash ishlarini sifat jihatidan yangi bosqichga olib chiqishini alohida ta'kidlashdi